Podpichilar, O'zbekistonda hali bunaqa aksiya bo'lmagan. Qanaqa aksiya bo'lyapti? iPhone yutib olishni xohlaysizmi? Ha? Keling unda. Bo'pti. Aksiyamizda 300 ta sovg'a bor. Birinchisi 50 ta AirPods, Undan tashqari 50 ta smart soatlarimiz ham bor. Yanachi? VR shlem, Powerbanklar, велик va skuterlar uchun holderlar, Велик im yo'q-u. Ofis uchun подставка lar, Tarozi ham bormi? Tarozi ham bor. Bolalar uchun planshetlar, Musiqani sevuvchilar uchun kolonkalarimiz ham bor. 50 ta original quloqchinlar ham bor. 5 xil Android telefonga nima deysiz? Shu xolosmi? Eng katta sovg'amiz 5 ta iPhone'ga nima deysiz? Bu sovg'alar qanaqa qilib olaman? Bu sovg'alarni yutish uchun eng kamida 1 million telefon xarid qilasiz и o'yinda ishtirok etasiz. Bu barabanda 300 ta sharimiz bor. 300 ta sharimiz tugaguncha davom etadi aksiyamiz. A, bu shariklar nima aloqasi bor? A, telefon sotib olganingizdan keyin ichidan bitta sharik olasiz. Ichidan qaysi sovg'a chiqsa siznikida. Yana bitta narsa qo'shaylik. Nima qo'shib beramiz? Kommentariyada eng ko'p do'stini belgilagan 5 ta obunachimizni tanlab, shu aksiyada bepul ishtirok etkazaylik. Bo'ldi, gap yo'q, kelaverasizlar. Lokatsiyamiz Farg'ona viloyati Bo'y tumani, Yangiqo'rg'on shaharchamiz, Apple 3 ta 7. Kelaverasizlar, jo'nli bag'i.